Daladan charchab kelasizda, qayerga o'tirishni bilmasdan mana bunday qolib ketgan gaz ballonlarni shunday olib turib, ustiga shunday o'tirishlarni davri o'tdi. Bunaqangi temirlarga o'tiravermanglar, muzeylik qiladi, zax o'tib ketadi, orqalaringdan muz o'tib ketsa kasal bo'lasizlar. Bundan ko'ra mana bunday stullardan olinglar, do'stlar, umuman arzon, joy bo'shatishga berib yuborilayotgan, ya'ni o'zini narxidan ham arzoniga olsalar bo'ladi. Eng arzon, do'stlar, deko fason bo'ladi. Oltitaligi bo'lsa 2 300 000 so'mga oltitaligini olasizlar, sakkiztaligini 3 300 000 so'mga olasizlar. Deko komfortimiz oltitaligi 3 300 000 so'm, sakkiztaligi bo'lsa 4 300 000 so'm. Har xillaridan bor, do'stlar. Menga Izabella kerak deganlarga Izabellalarni ham ko'rsatamiz. Oltitaligi 5,5 million so'm, sakkiztaligi bo'lsa 7,5 million so'm bo'ladi. To'shakcha bolishlari bilan bo'ladi, do'stlar. Bu kattarog'idan bo'ladi, ahamiyat berasizlar, puliga arziydiganidan bo'ladi. Oynaklari ham, do'stlar, каленый bo'ladi, mana zo'ridan bo'ladi, umuman sinib ketmaydi. Bundan tashqari качеля larimiz bor. Качеля larimiz ana shu turishi, uch kishi yuk, uchta odam sig'adi, 250 kilo yuk ko'taradi, порошковый краска bo'ladi. 1 900 000 so'mga доставка sini qilib beradi. Доставка Samarqandga mutlaqo tekin bo'lar ekan. Ekran pastda telefon nomerlari bo'ladi, bog'lanaverasizlar.